keyingi savolga o'tadigan bo'lsa, o'rtacha ayta olasizmi narxlarini? Ya'ni, mayli regionda endi katta farq qilmasa kerak, o'rtacha narxi nech bo'l? 3-4 marta aytishda hech bo'lmasa narxlarini aytib o'tsangiz deb. Masalan, o'sha generalda nech bo'l, IELTS nech bo'l yoki boshqasi nech bo'l? Xo'p, generalda agar ingliz tilini olib qaraydigan bo'lsak, 300 ming arzonroq anaqamiz. Onlaynda ham hozir 300 mingni o'rgatilyapti. IELTS ga keladigan bo'lsak, IELTS ni arzon kurslari 400 ming. Chunki nima uchun IELTS doim qimmat yuradi? Chunki IELTS dan dars beradigan o'qituvchi o'zining ustida ishlagan, har bir chiqargan natijasi o'qituvchini nimasini oshirib boradi. Ya'ni o'qituvchilik uruvinini oshirib boradi. Bu narsa o'sha narxga nima deydi, influence qiladi, ya'ni ta'sir qiladi. Endi hozirgi pandemiyadan kelib chiqib, hozirgi holatlardan kelib chiqib biz o'sha skidkalar qilgan, chegirmalar qilganmiz, arzonlashtirilgan. Masalan, o'sha narxga qiziqadigan o'zi har xil klient bor-da, biz klientlarda masalan uchun 3 tur toifaga bo'lamiz. Sifatga qiziqadigan klient, pulga qiziqadigan klient, ham sifati bo'lsin, ham puli bo'lsin deydigan klientlar bor. Unaqalar bilan biz alohida individualni ishlaymiz. Ya'ni individualni degani individualni kelishuv qilamiz, podxod qilamiz. Именно kimga o'sha ham sifatni, ham pulini, ikkalasini ham ushlaydigan mijozlarimiz bilan alohida kelishuv qilamiz. Hozirgi agar savol berayotgan, misol uchun yurtdoshlarimiz qaysi toifaga kiradi? Sifatni qattiq ushlaydiganmi yoki именно puli bo'lsin? Nima bo'lsa ham menga pulim muhim deganlarmi yoki ham sifat ham pul deganlarmi? O'shanga qarab, masalan, mana hozirgi bor yurib turgan narxlarimiz, misol uchun 300 mingdan boshlansa, uzog'i misol 700 minggacha bo'lgan narx oralig'ida ishlaymiz. Misol uchun 700 minglar u qanaqa? U o'sha speakingda вообще turbo usuli, o'sha speakingni сразу chiqarish, o'sha avstraliyalik yurtdoshimiz ham, to есть avstraliyalik yurtdoshimiz ham o'sha 700 minglik kursda o'qiydi. Ular o'sha tayyor yozib olingan videolar orqali dars qilinadi. Mana natijasini ko'rgandan keyin uje pul haqida gap ochganlari yo'q. Pul haqida ona qilgani yo'q. O'shaning uchun именно pul haqida gapiriladigan bo'lsa, o'ylaymanki, o'sha mijozimiz bizga kelsa, biz alohida ular bilan suhbatlashsak juda ham yaxshi bo'ladi. I bundan tashqari, yana bitta narsani aytib o'tib ketaman. Bu prezidentimizda aytmasam 2018-yildagi bitta qarorlari bor. Nodavlat ta'lim muassasalarini rivojlantirish bo'yicha qaror chiqarganlar. O'sha qarorning ichida yozilgan har qanday nodavlat ta'lim muassasasi o'zini obyomidan kelib chiqqan holda 10% ni bepul o'qitish kerak. Bizda bor narsa bu. 10% biz bepul o'qitamiz. Ya'ni bu degani har bitta guruhimizda kamida bitta odam bepul o'qiydi. Bu bepulda lekin tanlab olamiz biz. Haqiqatan ham kam ta'minlangan, o'qishga ishtiyoqi bor insonlarni tanlab olamiz. Bir xillari masalan shunaqa oila bor, ota-onasi xohlamaydi o'qitishni. Shunaqalarga darajada ko'rdik, ota-ona xohlamaydi bolasini o'qitishni. Biz unaqalarga nima deganmiz? Bolaga aytganmiz, "Ke, sen tekin o'qitamiz. Qo'y, mayli, ota-oning xohlamayotgan bo'lsa, seni bepul o'qitamiz. Faqat bizga o'sha yaxshi natija chiqarib berasan. Yaxshi natijangni ko'rsak, biz mazza qilamiz, tamam." Ulardan olib biz o'sha xayriya yo'llarini qilganmiz.